Assalomu alaykum, muhtaram tomoshabinlar. Biz hozir запчасть magazin joyiga keldik. Hozir Matiz motor, injektor, komplekt shu holati, mana motordan tashqari injektor holati 3,5 million so'mga terib berilar ekan. Mana shu holat hamma yo'q yig'ib berilar ekan. Akamizda hamma yo'q bor ekan. Injektor qilib berilar ekan. Mana hozir ustaxonada tovarlarimiz nihoyatda ham ko'paygan. Hozir. Стойка so'ragan degan. No, Nexia'ga stoper? Стойка lar, oldi стойка. Стойка lar, Nexia'ga. Hamma narsalarni hozir ko'rdik, motorlarni ko'rdik. Hammalari joyida. Narx navolari ham zo'r ekan. Mana hozir biz hozir mini traktor. Aha. Mana biz ham mini traktor tayyorlayapmiz. Mana запчасть larni topdik. Eng yaxshilarini imkon qadar Arzon, arzon. Ishonchlik, eng yaxshi narsalardan qo'yib akamizga maslahat soluvdik, eng yaxshilarini olib beryapti, xudo xohlasa. Mana bemalol motorlar, Matizlar, Damas deydimi, Nexia deydimi, xudo xohlasa hamma narsasi akamizda bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerni qoldirib qo'yaveramiz.